Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. 2020-yilning 24-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun imzolandi. Shu o'rinda qonun nima uchun kerak degan savol tug'ilishi tabiiy. Gap shundaki, shu paytgacha respublikamiz qonunchiligida innovatsion faoliyat sohasidagi munosabatlarni, shu sohadagi tushunchalarni, ishtirokchilar tarkibini, ularning o'zaro munosabatini, ilmiy ishlanmalarni amaliyotga tatbiq etishni va sanoatda o'zlashtirishni tartibga soluvchi yagona qonun hujjati mavjud emas edi. Qonunning kuchga kirishi innovatsion faoliyat sohalarini va uning barcha ishtirokchilarining samarali hamkorligi uchun huquqiy asoslar va qonuniy vakolatlarni ta'minlaydi. Innovatsion faoliyat subyektlarining huquq va majburiyatlarini belgilaydi. Innovatsion faoliyatning davlat tomonidan tartibga solinishi innovatsion faoliyat sohasida moliyaviy, ijtimoiy, iqtisodiy va huquqiy muhitni yuzaga keltiradi. Innovatsion faoliyatning barcha ishtirokchilarining malakasini oshirish va o'zaro munosabatlarning yangi mexanizmlarini joriy etish imkonini beradi. Shuningdek, qonun innovatsiya va innovatsion faoliyat sohasidagi huquqiy, iqtisodiy va tashkiliy munosabatlarni tartibga soluvchi qator normativ hujjatlarni ko'rib chiqilishini ta'minlaydi. Shuningdek, ilmiy-texnik va innovatsion faoliyat natijalarini joriy etish va tijoratlashtirishni faollashtiradi. Qonunda innovatsion faoliyat sohasida foydalanilayotgan atamalarni bir xil ma'noda ishlatilishi tartibga solingan. Innovatsion faoliyat ishtirokchilari kategoriyalari, innovatsiyalar transferi, infratuzilma obyektlari, innovatsion faoliyatni moliyalashtirish manbalari va shakllariga aniqliklar kiritilgan. Qonun davlat byudjeti mablag'larini jalb qilish orqali tashkil etilgan intellektual mulk va texnologiyalar obyektlarini ishlab chiqaruvchilarga berish huquqi tartibini belgilaydi. Bunday tartib aprobatsiyadan o'tkazish mexanizmini takomillashtirishga sharoit yaratadi. Muhimi, ilmiy innovatsion ishlanmalarni amaliyotga tatbiq etishni rag'batlantiradi. Qonun 6 bob va 39 moddadan iborat. Loyihani ishlab chiqarishda innovatsion faoliyatni tartibga soluvchi qonunlar o'rganilgan. AQSh, Fransiya, Germaniya, Janubiy Koreya, Rossiya, Hindiston, Belarus, Moldova, Qozog'iston, Ukraina kabi sohada yetakchi bo'lgan xorijiy davlatlarning tajribasidan foydalanilgan. Qonun loyihasi O'zbekiston Respublikasi interaktiv davlat xizmatlari yagona portalida 2 marta muhokama qilindi. Ushbu muhokamalarda jami 1515 ishtirokchilar qatnashdi va 295 ta takliflar kelib tushdi. Shu bilan birga qonun loyihasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, akademiklar, ilmiy tadqiqot va oliy ta'lim muassasalarining olim va mutaxassislari, professor-o'qituvchilari, tarmoq va soha mutaxassislari ishtirokida jami 43 seminar va davra suhbatlarida muhokama etildi. Endi esa innovatsion faoliyatga doir ko'p beriladigan savollarga javob beramiz. Innovatsiyaning o'zi nima? Qonunda innovatsiya fuqarolik muomalasiga kiritilgan yoki shaxsiy ehtiyojlar uchun foydalaniladigan, qo'llanilishi amaliyotda katta ijtimoiy iqtisodiy samaraga erishishni ta'minlaydigan yangi ishlanma deb ta'riflanadi. Demak, ta'rifdan ko'rinib turibdiki, har qanday yangilik innovatsiya bo'la olmaydi. Har qanday ilmiy izlanishlar natijasi ham innovatsiya emas. Ijtimoiy, iqtisodiy jihatdan foyda keltiradigan ishlanmalarnigina innovatsiya deb atash mumkin. Innovatsion faoliyat qaysi tamoyillarga asosan amalga oshiriladi? Avvalo, innovatsion faoliyat erkin bo'lishi kerak. U bilan shug'ullanishga hech kim majbur ham emas, lekin shug'ullanadiganlarga to'sqinlik qilishga ham yo'l qo'yilmaydi. Ikkinchidan, innovatsion faoliyat davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanar ekan, undan barcha fuqarolar teng foydalanish huquqiga egadirlar. Uchinchidan, innovatsion faoliyatni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanishi oshkor va aniq yo'naltirilgan bo'lishi kerak. Bu sohada raqobatni rivojlantirish, axborotni erkin almashish imkoniyatini yaratish o'ta muhim sanaladi. Yana bir muhim jihat, innovatsion faoliyat natijasida yaratilgan intellektual mulk obyektlarini muhofaza qilinishi shart va zarur. Va bulardan tashqari innovatsion faoliyat fuqarolarning hayoti va sog'lig'iga, atrof muhitga zarar yetkazmasligi lozim.
Yurtimizda innovatsion faoliyat sohasini rivojlanishiga qaysi organ mas'ul? Qonunda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi innovatsion faoliyat sohasida yagona davlat siyosati amalga oshirilishini ta'minlashi belgilangan. O'z navbatida yangi qonunga ko'ra O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligi innovatsion faoliyat sohasidagi yagona vakolatli organi deb ko'rsatilgan. Innovatsion rivojlanish vazirligining vakolatlari nimalardan iborat? Innovatsion rivojlanish vazirligi innovatsion faoliyat sohasidagi yagona davlat siyosatini amalga oshiriladi deb yuqorida ta'kidladik. Innovatsion faoliyat sohasida davlat va xo'jalik boshqaruvi organlari, mahalliy davlat hokimiyati organlari faoliyatini muvofiqlashtiradi. O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish strategiyasini ishlab chiqaradi va amalga oshiradi. Shuningdek, innovatsion faoliyatga oid normativ huquqiy hujjatlarni ishlab chiqadi. Bundan tashqari, mamlakatning innovatsion rivojlanish holatini tahlilini amalga oshirib, innovatsion faoliyat ishtirokchilarining idoralararo o'zaro hamkorligiga ko'mak beradi. Innovatsion loyihalarning davlat ilmiy-texnik ekspertizasi o'tkazilishini ta'minlash ham aynan vakolatli organ vazifasiga kiradi. Innovatsion rivojlanish vazirligi o'z navbatida innovatsion faoliyat bo'yicha davlat dasturlari doirasidagi loyihalarni shakllantirish, tasdiqlash va moliyalashtirish bo'yicha yagona davlat buyurtmachisi hisoblanadi. U innovatsion loyihalarning monitoringi va ijrosi samaradorligini baholashni amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti mablag'lari hisobidan xarid qilingan texnologiyalar transferi bo'yicha shartnomalarni ro'yxatdan o'tkazadi. Davlat va xo'jalik boshqaruvi, mahalliy davlat hokimiyati organlariga va boshqa tashkilotlarga moliyalashtirish uchun yangi ishlanmalarni tavsiya qiladi. Innovatsion rivojlanish strategiyasining mohiyati nima? Innovatsion rivojlanish strategiyalari dunyo ilm fanining zamonaviy yutuqlari, innovatsion ishlanmalar va texnologiyalar asosida inson kapitalini, mamlakat taraqqiyotini jadallashtirish, innovatsiya sohasida yagona davlat siyosatini amalga oshirish maqsadida ishlab chiqiladi va amalga oshiriladi. Bunda o'rta va uzoq muddatli innovatsion rivojlanish strategiyalarini qabul qilish mumkin. Innovatsion rivojlanish strategiyalari davlat va jamiyat oldida turgan kompleks maqsad va vazifalarni, tegishli davrga mo'ljallangan maqsadli ko'rsatkichlarni hamda ularni amalga oshirish bo'yicha harakatlar rejalarini belgilaydi. O'zbekiston Respublikasining innovatsion rivojlanish strategiyalari loyihalari vakolatli davlat organi tomonidan davlat va xo'jalik boshqaruvi organlari, mahalliy davlat hokimiyati organlari, ilmiy tashkilotlar, nodavlat notijorat tashkilotlari va ekspertlarning takliflari asosida ishlab chiqiladi. Innovatsiyalarni yaratishga davlat buyurtmasi deganda nima tushuniladi? Innovatsiyalarni yaratish bo'yicha davlat buyurtmasi, innovatsion faoliyatni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish maqsadida amalga oshiriladi. Bunda import o'rnini bosuvchi, eksportga yo'naltirilgan mahsulotlarni ishlab chiqarishga e'tibor qaratiladi. Joriy ichki tayyor bo'lgan mavjud mahsulotlar va texnologiyalarning tan narxini pasaytirish maqsadida tadqiqotlar o'tkaziladi. Innovatsion loyihalar yangi ish o'rinlarini yaratishga xizmat qilib, mahalliy xomashyolardan foydalanishni rag'batlantiradi. Innovatsion loyihalarni davlat buyurtmasi bo'yicha amalga oshirishning maksimal muddati 2 yil etib belgilangan. Innovatsion faoliyat O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti mablag'lari hisobidan davlat buyurtmasi doirasida moliyalashtirilganda, uning natijasi davlatga tegishli bo'ladi. Innovatsion loyihalar ilmiy-texnik ekspertizadan o'tadimi? Davlat buyurmasi doirasida bajariladigan innovatsion loyiha davlat ilmiy-texnik ekspertizasidan o'tkazilishi shart. Innovatsion loyihaning ilmiy-texnik ekspertizasi loyihaning amaliy mohiyatini, ilmiy-texnologik darajasini va iqtisodiy samaradorligini kompleks baholash, ularni moliyalashtirishning maqsadga muvofiqligi va hajmi bo'yicha tavsiyalarni ishlab chiqish maqsadida amalga oshiriladi. Texnik ekspertiza loyiha arizasi tarkibida taqdim etilgan hujjatlarning talablariga javob berilishini aniqlash, shuningdek loyiha arizasi bo'yicha taqdim etilgan ma'lumotlarni noto'g'ri talqin qilish va tahlil qilishning buzilishiga olib keladigan xatolarni aniqlash maqsadida amalga oshiriladi. Ilmiy ekspertiza muddati loyiha arizasi olingan kundan boshlab 15 kalendar kunidan oshmasligi kerak ekanligi belgilab qo'yilgan. Ilmiy ekspertizani amalga oshirish jarayonida ekspertiza xulosasidan shaxsan manfaatdor bo'lgan jismoniy va yuridik shaxslarning qatnashishlariga yo'l qo'yilmaydi.
Innovatsion faoliyat sohasida kadrlarni tayyorlash masalasiga qanday e'tibor qaratiladi? Davlat innovatsiya sohasida kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish bo'yicha chora-tadbirlarni ishlab chiqish va amalga oshirishga ko'maklashadi. Shuningdek, innovatsion tadbirkorlik sohasida kadrlarni tayyorlashga ixtisoslashgan ta'lim tashkilotlari faoliyatiga moliyaviy yordam ko'rsatadi. Qonunning 21-moddasida texnologiyalar transferi mexanizmlari haqida so'z borgan. Texnologiyalar transferi deganda nima tushuniladi? Texnologiyalar transferi texnologiya egasi bo'lgan shaxs yoki tashkilotdan yangi ishlanmani amalda qo'llash sohasiga o'tkazishga qaratilgan tadbirlar majmuidir. Intellektual mulkka bo'lgan huquqning mavjudligi va undan tushgan foyda transfer qilish to'g'risidagi shartnomalarni tuzishning muhim sharti hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti hisobidan amalga oshirilgan texnologiyalar transferi bo'yicha shartnomalar vakolatli davlat organi tomonidan ro'yxatga olinadi. Innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish hozirda eng dolzarb muammolardan biri sanaladi. Qonunda uni yechilishiga qanday sharoitlar yaratildi? Innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish foyda olish maqsadida fuqarolik muomalasiga kirish jarayonidir. Ya'ni ishlanmalarni tijoratlashtirish, yangi ishlanmalarni qo'llagan holda yaratilgan tovarlarni realizatsiya qilish va ulardan o'z ehtiyojlari uchun foydalanishni nazarda tutadi. Davlat uchun strategik ahamiyatga ega bo'lgan yoki davlat siri hisoblangan ma'lumotlarni qamrab oluvchi intellektual mulk obyektlarini tijoratlashtirish qonun hujjatlariga muvofiq amalga oshiriladi. Qonunning 4-bobi innovatsion infratuzilmaga bag'ishlangan. Innovatsion infratuzilma subyektlariga nimalar kiradi? Innovatsion infratuzilma subyektlariga innovatsion texnologik parklar, texnologiyalar transferi markazlari, innovatsion klasterlar, venture tashkilotlari, innovatsiya markazlari kiradi. Qonunda mazkur subyektlarning har biriga ta'rif berilib, ularning faoliyatining asosiy yo'nalishlari belgilab berilgan. Innovatsion faoliyatni qay tartibda moliyalashtiriladi? Innovatsion faoliyatni moliyalashtirish manbalariga quyidagilar kiradi. O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti mablag'lari, mahalliy byudjet mablag'lari, innovatsion rivojlanish va novatorlik g'oyalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari, innovatsion faoliyatni qo'llab-quvvatlash jamg'armalari mablag'lari, venture jamg'armalari mablag'lari, innovatsion faoliyat subyektlarining o'z mablag'lari, xalqaro grantlar, tijorat banklarining, shu jumladan xorijiy banklar va xalqaro moliya institutlarining maqsadli kreditlari, xususiy investorlar va boshqa homiylar, shu jumladan xorijiy homiylar mablag'lari, qonunchilikda tasdiqlanmagan boshqa manbalar. Innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonunning 6-bobi yakunlovchi qoidalarni o'z ichiga olgan. Unda innovatsion faoliyat sohasidagi xalqaro hamkorlik, innovatsion faoliyat sohasidagi nizolarni hal qilish, innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun hujjatlariga bog'liq buzilishlar uchun javobgarlik, qonunning ijrosini yetkazilishini, mohiyati va ahamiyatining tushuntirilishini ta'minlash, qonun hujjatlarini ushbu qonunga muvofiqlashtirish hamda ushbu qonunning kuchga kiritilishi haqidagi moddalar kiritilgan. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.